Borligini aytmaymiz unda. Hozir nima qilding o'zi? Aytmayapsanmi o'zi? O, боже, матушка. Nima qilyapti bu odam? Dadam uxlayaptilar. E, uxlasa shunaqa uxlaydimi? Uxlaganda ko'zini ochib yotadilar. Ha, bo'pti. Mana u paketni oling. Hamma мусор larni tozalab o'zinglar bilan olib chiqib ketinglar. Akajon, niyat qilib pul yiqqandim, bitta Cobalt olaman deb. Очередь imni qancha kutsam kutaman, chiqsa bo'ldi. Akajon, Drivers Village avtosalonida очередь kutib o'tirmaysiz. Pulini to'laysiz, boshini olib chiqib ketasiz. Серьезно? Albatta. Ana Onix bilan Trackerchi. Ularni ham. Akajon, Toshkentga kelishi shart emas edi. Nimaga? 7 ta viloyatda 7 ta filiallarimiz bor edi. Voy mantpoy. Ne за что taksiga pul beribmiz? Ha, mayli, ber pulni. Akajon, mana dollarda sanab olasiz, taqi taq. Bantikchalar taqib qo'shilarni kuydiramiz. E? Pochog'i bu. Voy ular. Yo'q, nima bu? Voy ular. Pul qani qilsin? Bilmayman, мусор ga tashlayman, dadajon. Yolvoraman. Jannatim. Faryodimsiz, jannatim. Musurkaga, musurkaga yo'q. Faryodim mana, faryodim. Farishtam mana. Aka, bu мусорка yopilgan. Nimaga? Bilmayman, мусорка chi bola ertalab chiqib ketdi, xursand, xudo berdi, Cobalt olaman deb. O ne?